Frezerimizning eng asosiy jihati bu havo pompasi bilan jihozlangan hamda boshqaruv tizimimiz smart sensorli panellar bilan jihozlangan. Frezerning yuragi bo'lgan kompressor Embraco Braziliya 225 kW -40-45 gradus sovutish quvvatiga ega. Radiator qismimiz esa kattalashgan hamda 3 ta kompressor, 2 ta motor, 2 ta reduktor bilan jihozlangan. Eng asosiysi morojnega jam aralashtirib qo'yib berish xususiyatiga ega. Sizni qiziqtirgan savollarga Frigomatic doimo aloqada.